Assalomu alaykum. Tezkor. Pokiston Afg'oniston hududini bombardiron qildi. Pokiston qiruvchi samolyotlari Afg'onistonning Kunar va Paktika viloyatlarini bombardiron qildi. Havo hujumlari kuni kecha chegarada Taliban askarlari tomonidan 7 nafar pokistonlik askarning o'ldirilishi bilan bog'liq. Bunga javoban Taliban chegara qo'shimcha kuchlari joylashtirilmoqda. Ramazon oyiga eng kattasi ketgani e'lon qildik va mana bu ajoyib do'lani tanishtirib o'tdik. Tabiiy o'tlardan, tog'dagi o'tlardan tayyorlangan, tayyorlanish jarayonida Qur'on oyatlari o'qib tayyorlangan dorilar odamning ichki kasalliklari hammasiga deyarli davo bo'l. Buning ichida gemoroid davolaydigan, saxrni, diabetni, davleniyani davolaydigan, ichki kasalliklar, pochka, ichaklar, jigar, o'pka hammasi, chekishni tashlash, ichishni tashlash hammasiga mana shu Ramazon oyida juda ham yaxshi kerak, sizlarga kerak bo'lgan narsa shu ichishni, chekishni tashlash. Undan tashqari o'limdan boshqa dardga davo bo'ladigan alxadiyani originali, cho'rni timin kapsula, maslasi, ko'zni nurini ravshanlashtiradigan omega. Hozir eng kattasi kitga Ramazon oyida hozir oling.